Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Vaziyat jiddiy. Ayni paytlarda Ukraina aeroporti urush xavfi mavjudligi tufayli o'nlab davlatlar o'z fuqarolariga Ukraina hududidan 48 soat ichida tark etishni tavsiya qildi. Ukraina bosh prokuraturasi binosida evakuatsiya ishlari boshlandi. Ma'lum qilinishicha, davlat sirlarini himoya qilishni ta'minlash bo'limining hujjatlari Vinitsa shahriga olib ketiladi. Umumiy arxiv va boshqa hujjatlar Lvovga olib ketiladi. Ukraina osmoni parvozlar uchun yopiladi. Boshqa reyslar odatdagidek davom etmoqda, biroq Ukraina havo hududi dushanba kuniyoq yopilishi mumkinligi haqida ma'lumotlar bor.